Uchinchi bob hosilni yig'ib terib olish uchun juda qattiq mehnat qilishga to'g'ri keldi. Hayvonlar jonlarini jabborga berib, astoydil ishladilar. Mukofotlar ham olishdi. Zero hosil ham ular mo'ljalidan mo'lroq bo'lgan edi. O'roq va panshaxa kabi ish qurollari odamlarga ikki oyoqlilarga moslashtirilganligi sababli ham hayvonlar anchagina qiynaldilar. Ularni to'rt oyoqlab ishlatishning ham iloji yo'q edi. Hayvonlar nima qilishlarini bilishmasdi. Cho'chqalar bu mashaqqatlarni ham yengib o'tishga yo'l ko'rsatdilar. Hamma hayvonlar aqlli deb hisoblangan cho'chqalar orqasidan ergashardi. Otlar fermaga qarashli dalalar maydonining hajmini aniqladilar. Ekin ekiladigan yerlar hisobini olishdi. Hayvonlar pichanlarni o'rish, yig'ishtirish, to'plash, raqamlash ishlarini Jons va uning xizmatkorlariga qaraganda tez va sifatli bajarishdi. Cho'chqalarning o'zlari ishlamadilar. Aqlli bo'lganliklari tufayli ham bajarilayotgan ishlarga rahbarlik qilib turdilar. Bokser va Kovur o'zlarini ixtiyoriy ravishda aravalarga qo'shishdi. Endi ularga so'liq, jugan, arramchi va qamchining keragi yo'q edi. Aravaga yuklangan pichanning og'irligidan otlar dala yo'lida zo'rra qadam tashlardilar. Cho'chqalar ular orqasidan yurib-chu o'rtoq deyishardi. To'xtashlari kerak bo'lgan paytlarda esa terer o'rtoq derdilar. Cho'chqalar hayvonlarning jonlariga pichanlarni ag'darib turishni topshirdilar. Hattoki o'rdak va tovuqlar ham jazirama quyosh olovida kun bo'yi ishladilar. Tumshuqlar bilan somon yig'ishtirdilar. Hayvonlar Jons va uning xizmatkorlari hosilni yig'ib olishga sarflaydigan odatdagi muddatdan 2 kun oldin ishni tugatishdi. Bu yil har yildagiga nisbatan ko'p hosil to'plangandi. Inson hukmronligi davridagidek isrofgarchilikka yo'l qo'yilmadi. Tovuqlar va o'rdaklar o'tkir ko'zlari bilan daladagi qolib ketgan hamma donlarni cho'qib terib oldilar. Ular sidqidildan ishlardilar. O'g'irlik qilishni xayollariga ham keltirmadilar. Hatto boshqa hayvonlar bilan birgalikda ishlatgan mushuqlar ham o'g'irlik qilmadilar. Yoz bo'yi fermadagi har bir ish osonlik bilan qiynalmasdan silqqina bajarildi. Ferma hayoti soat millaridek bir tekisda borardi. Hayvonlar o'zlarida yo'q xursand edilar. Shu davrgacha bu qadar to'pinchilikni orzu ham qilmagandilar. Fermadagi berilayotgan oziq-ovqatlar yetarli bo'lib, uning ustiga nihoyatda mazali va lazzatli bo'lardi. O'z-o'ziga xizmat qilish tashkil qilindi. Hayvonlar doimo norozi bo'lib, mung'irlab yuruvchi egalaridan qutulishgandi. Tekinxo'r va hayvonlarga bokimanda bo'lgan insonlar fermadan quvurganidan so'ng hayvonlarning yemishlari odatdagidan mo'roq edi. Oldingi davrlarga qaraganda hayvonlar me'yoridan ortiq dam olishardi. Bo'sh vaqtlaridan qanday foydalanishni bilishmasdi. Ko'p muammolarga duch kelishardi. Ayniqsa makkajo'xorini yig'ishtirish, uni yanchish, shabadada shopirib donini ajratib olishga qiynalardilar. Chunki fermada makkajo'xori donini ajratib beradigan mashina yo'q edi. Ekin cho'chqalarning aqlli bokserning kuchi bilan muammolar bartaraf qilinardi. Bokser tortiladigan va itariladigan ishlarni deyarli o'zi bajarardi. Bor kuchini ishga solardi. Hamma hayvonlar bokserga havas qilishar, uning ishlaridan hayratlanishardi. Aslida Mr. Jons hukmronlik qilgan paytlarda ham yaxshigina ishlardi. Hozir esa yakka o'zi 3 ta otning vazifasini bajarardi. Fermadagi barcha og'ir ishlar bokserning zimmasiga yuklatildi. Tongdan shomga qadar tortardi, sularardi va itarardi. Har doim ish qaynagan joylarida hozir u nozir bo'lardi. U tongni qo'tlab olgan xo'roz qichqirig'i bilan birga uyg'onar va ish kuni boshlanmasdanoq ishga shoshardi. Men ko'proq va kechagidan ko'ra yaxshiroq ishlashim kerak deb o'ylardi bokser. Shuning uchun ham oldida ko'ndalang bo'ladigan qiyinchilik va muammolardan qo'rqmasdi. Ishlash va yana ishlash degan chaqiriqqa og'ishmay amal qilardi. Boshqa hayvonlar ham qarab turishmasdi. Imkoniyat va qobiliyatlarga qarab mehnat qilishardi. Tovuqlar va o'rdaklar hosili yig'ishtirib olingan daladan 5 qop makka to'pladilar. Mr. Jons hukmronligi davrida odatga aylanib qolgan janjallashish, qizg'anish, bir-birini suzish, tishlash, tepish kabilar deyarli yo'qolgan edi. Hech kim ularning ishidan norozi ham bo'lmasdi. Moliy ertalab uyqudan uyg'onishga qiynalardi. Boshqalardan ozgina bo'lsa ham kechroq o'rnidan turish maqsadida ishdan ertaroq aytibgohlarini tozalab olardi.
Mushukning odati ham hayvonlar va arandalarning teng huquqliligi, bir-birlariga o'rtoq ekanliklari ta'kidlanib, taomga chumchuqlarning ham erkin qo'na olishlari haqida qaror qabul qilindi. Lekin chumchuqlar mushuklar bilan o'rtoqlasha olmadilar. Chunki bu qarorga ishonish qiyin edi. Savodsizlikni tugatish ishlari qizg'in borardi. Bu sohadagi muvaffaqiyatlar sezilib turardi. Kuzga qadar fermadagi hamma hayvonlar yozish va o'qishni turli darajada o'zlashtirib oldilar. Cho'chqalar hamma hayvonlardan ko'ra yaxshiroq yozishar va o'qishardi. Bu sohada ilg'orlik qilishardi. Itlar o'rtacha o'rgandilar, lekin ular 7 qoidadan boshqasini o'qishga qiziqishmasdi. Myuriel itlardan ozgina tuzukroq o'qirdi. Ko'pincha axlatlar ichidan topib olgan ro'znoma parchalarini boshqalarga o'qib berish bilan shug'ullanardi. Benyamin cho'chqalar kabi o'qishni yaxshi o'zlashtirdi, lekin o'rgangan narsasini yozish va o'qishga bo'yni yor bermasdi. Tanballik qilardi. Clover esa butun alifboni o'rgandi, lekin so'zlar tuzib yozolmasdi. Bokseri B va G 500 harflarini o'rgana oldi xolos. U tuyoqlari bilan yerga B va G 500 harflarini berilib chizardi. Bu mashg'ulot bilan band bo'lgan kezlari quloqlari dikkayib ketardi, boshi kelardi. Alifbodagi bu 5 harfdan keyingilarini eslashga bor kuchi bilan harakat qilardi, lekin hech xayoliga keltira olmasdi. Bir necha marta yo, J va 3 ni yozishga urinib ko'rdi, lekin bu harflarni o'rgangunga qadar avvalgi 5 harfi B va G 500-yordan ko'tarilardi. U o'zi uchun 5 harfni o'zlashtirishning o'zi yetarli ekanligini tushundi va o'rganishni to'xtatishga qaror qildi. Bokser o'rgangan harflarini esidan chiqarib qo'ymaslik uchun har kuni 1-2 marta ularni yerga yozardi. Moli esa ismini yozish uchun ishlatiladigan 4 ta harfdan boshqasini o'rganishni istamasdi. Bayraxalardan harflarning shaklini yasab, ismini yozardi. Gullar bilan atrofini yasatardi. So'ngra uning atrofida aylanib zavqlanardi. Shakllarga va gullarga huzur qilib tikilardi. Fermadagi boshqa hayvonlar ham 5 harfdan boshqasini o'rgana olmadilar. Tentakroq, fahmi farosati yetarli bo'lmagan hayvonlardan qo'ylar, tovuqlar, o'rdaklar 7 qoidani ham o'zlashtira olmadilar. Navbol o'ylab ko'rib, 7 qoidaning bittasini kamaytirish mumkin ekanligini, yana qonunning 1 va 2 moddalarini birlashtirish mumkin ekanligini o'rtaga tashladi. Moddalar qayta ko'rib chiqilib, quyidagi holatga keltirildi. 4 oyoqlilar do'st, 2 oyoqlilar dushman. Bu, dedi Snowball, hayvonizmning eng muhim asosidir. Buning mohiyatini qaysi bir hayvon chuqur anglay olsa, insonning ta'siridan qutulishi shunchalik oson bo'ladi. Avval qushlar bu fikrga qo'shilmadilar, chunki ularning ham faqat 2 oyoqlari bor edi. Lekin Snowball bu moddaning to'g'ri ekanligini asoslab berdi, o'rtoqlar, dedi Snowball. Qushning qanoti uchish, odamlarning qo'llari esa ushlash uchun yaratilgan. Odamning hayvonlardan farqlanib turadigan yagona tomoni ham qo'lidadir. Odamlar hayvonlarga qiladigan hamma yomonliklarni qo'li bilan amalga oshirishadi. Narsani qo'li bilan yaratadi. Qushlarning qanotlari esa faqat uchish uchungina xizmat qiladi. Shuning uchun ham qushlarning qanotlarini oyoq kabi qabul qilishingiz kerak. Qushlar Snowballning uzundan uzoq va jimjimador balandparvoz so'zlarining ma'nolarini anglamadilar. O'zlarini tushungandek ko'rsatishib, qonunning yangi moddasini qabul qilishdi. Barcha hayvonlar xayrixohlik bilan moddalarni o'rganib boshladilar. Molxona devoriga yozilgan 7 modda ustiga ko'zga ko'rinadigan yirik harflar bilan 4 oyoqliklar do'st, 2 oyoqliklar dushman deb yozib qo'yishdi. Hamma hayvonlar bu moddani yod olishdi. Ayniqsa, bu modda qo'ylarga yoqib qoldi. Fermadagi dalalarda o'tlab yurganlarida boshlarini tez-tez ko'tarib, 4 oyoqlilar do'st, 2 oyoqlilar dushmani deb jo'likda marardilar. Soatlar davomida bu mashg'ulotni davom ettirishar va bu mashg'ulotdan charchashmasdi. Napoleon Snowball shug'ullanayotgan qo'mitalar ishi bilan qiziqmadi. Uning o'ylashi bo'yicha Snowballning qo'mitalari katta yoshdagi hayvonlar va ularning manfaatlari uchun mo'ljallangandi. Yoshlarning ma'lumot olishlariga esa e'tibor qaratilmagandi.
Pichan hosili yig'ib terib olinganidan keyin Jessi va Bobil 9 ta laychani tug'ib berishdi. Napoleon kuchukchalar emchakdan chiqqanlaridan so'ng onalaridan ajratib olib, ularning tarbiyasi bilan shaxsan o'zi shug'ullana boshladi. Kuchoqlarni omborxona tomusidagi narvon bilan chiqiladigan cherda ichiga qo'ydi. Laychalar o'sha yerda o'sa boshlashdi. Hatto fermadagi hayvonlar ularning borligini ham unutib qo'ydilar. Fermadagi sigirlardan sog'ib olinayotgan sutlarning qayerga ishlatilayotganiga qattiq sir tutilardi. Keyinchalik esa hayvonlarning o'zlari ham bunga e'tibor bermay qo'yishdi. Sutlar cho'chqalarning ovqatlari uchun ishlatilardi. Mevazordagi maysalar ustida to'kilib yotadigan olmalarni hayvonlar teng baham ko'rishardi. Cho'chqalar olmalarni yig'ib olish va omborxonaga keltirishga buyruq berishdi. Bu voqea hayvonlar orasida norozilik keltirib chiqardi. Cho'chqalar hayvonlar orasida uyg'ongan norozilikni yo'qotish uchun tushuntirish ishlarini boshlab yubordilar. Bu harakatga Napoleon va Snowball ham qo'shildi. Skuyler tushuntirish ishlarini olib borish uchun safarbar qilindi, o'rtoqlar, derdi u. Cho'chqalar bu ishlarni o'zlari yoki o'zlariga imtiyoz yaratish uchun qilishyapti deb o'ylamang. Aslida biz cho'chqalar sut va olmani yoqtirmaymiz. Bizning yagona maqsadimiz salomatligimizni saqlab qolishdir. Sut va olmalar tarkibida cho'chqalarni sog'lomlashtiruvchi kuchli moddalar bor. O'rtoqlar, bu fanda ilmiy jihatdan asoslangan. Biz cho'chqalar esa o'zingizga ma'lum aqliy mehnat bilan shug'ullanuvchi hayvonlarmiz. Hayvon fermadagi hamma ishlarni tashkil qilish esa gardanimizga yuklatilgan. Biz kechani kecha, kunduzni kunduz demay farovon yashashingiz uchun xizmat qilamiz. Ha, bizning sut ichishimiz va olmani tanovul qilishimiz o'zimiz uchun emas, sizlar uchundir. Agar sog'ligimiz yomonlashib, hayvoniy burchimizni bajarishda pand beradigan bo'lsa, nima bo'lishini tasavvur eta olasizlarmi? Nazarimda, tasavvur eta olmaysizlar. O'rtoqlar, u holatda Jons hayvon fermasiga qaytib keladi. Ha, Jons qaytib keladi. Albatta, sizlarning orangizdagi hech bir hayvon Jonsning qaytib kelishini istamasa kerak. Skuyler nihoyatda ta'sirchanlik bilan so'zlardi. Dumini likillatib, u tomondan bu tomonga olib borib kelardi. Jonsning qaytib kelishni hayvonlarning istashmasligi Skuyler uchun tuyoqlarining ostidagi yerni bosib turganday ayon edi. Shu sababdan ham buni alohida ta'kid bilan gapirardi. Bu esa hayvonlar orasida tushuntirish ishlarini olib borishning ishonchli va sinalgan usuli edi. Shunday qilib, cho'chqalarning sog'lig'ini saqlab qolishining zaruriyat ekanligi hayvonlarga ayon bo'ldi. Hayvonlar bunga ishonishdi. Sut va olmalar faqatgina cho'chqalar uchun ishlatilishiga rozi bo'lishdi.